mening ismim tanya men maktabda ishlayman men bu yerda kim bilandir bahs munozara qilish uchun emas lekin har doim ko'pchilik musulmonlar menga aytishadi sen do'zaxga tushasan chunki sen katoliksan va men islom diniga kirsam jannatga tushishim haqida menimcha men yaxshi katolikman va men yaxshi katolik bo'lishga harakat qilyapman gunohlar qilmaslikka harakat qilyapman demoqchimanki do'zaxga tushamanmi katolik bo'lsam yoki jannatga tushamanmi musulmon bo'lsam singlim so'ramoqda ko'pchilik uning musulmon do'stlari unga sen katolik yoki xristianliging uchun do'zaxga tushasan deyishmoqda rostdan ham inson xristianligi uchun do'zaxga tushadimi singlim siz haq yo'ldagi xristian bo'lsangiz haqiqatdan iso alayhissalomga ergashsangiz inshaalloh jannatga tushasiz lekin lekin faqatgina siz agar iso alayhissalomning haq so'zlariga ergashsangiz iso alayhissalom aytadi sizlar haqiqatni bilib olasizlar haqiqat sizni ozod qiladi nimaga ergashayotganingizni men bilmayman o'zingizni cherkovlaringizga ergashmoqdamisiz yoki iso alayhissalomgami agar siz cherkovlarga ergashayotgan bo'lsangiz do'zaxga tushish ehtimoli juda katta agar iso alayhissalomga ergashsangiz inshaalloh jannatga tushasiz agar siz bibliyani o'qigan bo'lsangiz iso alayhissalom aytgan so'zlarni iso alayhissalomning hamma so'zlari qizil harflar bilan chop etiligan singlim ishonasizmi iso xudo ekanligiga bu savol menda ozgina shigallashgan savol adashmaslik uchun javob berish niyatim yo'q men so'rayapman ha yoki yo'q bilmagan narsam haqida gapirish niyatim yo'q men bilasizmi bilmaysizmi so'rayotganim yo'q nimaga ishonasiz deb so'rayapman ha men uning xudo ekanligiga ishonaman yaxshi men buni siz bilasiz deyayotganim yo'q isbot ham so'ramayman singlim islom bu yagona din xristian bo'lmagan holda iymonlilarga iso alayhissalomga ishonish shartini qo'ygan musulmon musulmon deb hisoblanmaydi agar u iso alayhissalomga ishonmasa biz ishonamiz u zot xudoning eng ulug' payg'ambarlaridan biri biz ishonamiz u zotning mo'jizali ravishda dunyoga kelganlarini biz ishonamiz u zotning masiy ekanlariga ya'ni xristos biz ishonamiz u zot o'liklarni tiriltirganlar xudoning izni bilan <laughs> musulmon va xristianlar birga <laughs> ketishmoqda lekin kimdir so'rashi <sörəşim> <laughs> mumkin farqi nimada farqi shundaki ko'pchilik xristianlar yoki hammasi ishonishadi iso alayhissalomni xudo deb u zot o'zini iloh deb aytgan deb ular ishonishadi haqiqatga kelsak agar siz bibliyani o'qigan bo'lsangiz bironta ha ham aniq so'z ma'no yo'qki iso alayhissalom aytgan bo'lsa men xudoman menga sajda qiling deb singlim agar siz bibliya kitobida iso alayhissalom aytgan men xudoman menga sajda qiling degan biron bir so'z yoki shunga o'xshash ma'noni topa olsangiz men xristian dinini bugun qabul qilishga tayyorman men siz haqingizda gapirayotganim yo'q dinni qabul qilasizmi qilmaysizmi deb men savolimga javob olmoqchiman yaxshi siz javobning bir qismini oldingiz hozir to'liq tushuntiraman inshaalloh men sizga aytdim siz agar haq yo'ldagi xristian bo'lsangiz jannatga tushasiz deb haq yo'ldagi xristian nima ekanligini bilmaysiz men sizga haq xristiani ma'lumotini bermoqdaman bibliyani o'qigan bo'lsangiz iso alayhissalom aytadi bibliya yohanna bayonida o'n to'rtinchi bob yigirma sakkizinchida otam mendan ulug'dir bibliya yuhannadan o'ninchi bob yigirma to'qqizinchida otam hammadan buyukdir bibliya matto bayonida o'n ikkinchi bob yigirma <laughs> sakkizinchida bibliya luqo bayonida o'n birinchi bob yigirmanchida men jinlarni xudoning qudrati bilan quvayotgan bo'lsam bibliya yuhanna bayonida beshinchi bob o'ttizinchida men o'zimdan o'zim hech narsa qila olmayman zotdan men o'z irodamni emas meni yuborgan otamning irodasini bajo keltirishni istayman kimki o'z istagini emas xudoning xohishini bajaraman desa u musulmondir inson alayhissalom xudoning buyruqlariga bo'ysungan bundan kelib chiqadiki u musulmon bu aniq ko'rsatilgan bibliya yuhana bayonida o'n to'rtinchi bob yigirma to'rtinchida sizlar eshitgan so'z meniki emas balki meni yuborgan otanikidir aniq aytilingan havo faoliyatida ikkinchi bob yigirma ikkinchida ey isroil xalqi bu gaplarimni eshitib olinglar nosiralik iso orqali xudo sizlarning orangizda mo'jizalar va alomatlar ko'rsatdi demak iso alayhissalom bu inson bibliyadan biz bilishimiz mumkinki iso alayhissalom xudoning eng suyukli payg'ambarlaridan biri biz u zotni sevamiz hurmat <laughs> qilamiz u zot o'rgatganlariga ergashyapmizmi şey agar siz bibliyadagi iso alayhissalom aytganlariga qarasangiz biz musulmonlar iso alayhissalom aytganlarining eng katta qismiga ergashmoqdamiz iso alayhissalom bibliya luqo bayonotiga ko'ra sakkizinchi kun sunnat qilingan biz musulmonlar sunnat qilamiz lekin ko'pchilik xristianlar sunnat qilmaydi iso alayhissalom bibliya matto bayonida beshinchi bob o'n yettinchida siz eski ahni har bir qonuniga rioya qilishingiz kerak deb aytganlar oldin aytilingan bu qonunlar kitobi o'n to'rtinchi bob sakkizinchida levinlar kitobi o'n birinchi bob yettinchi sakkizinchida siz cho'chqa go'shtini tanovul qilmasligingiz kerak deyilngan biz musulmonlar yemaymiz cho'chqa go'shtini ko'pchilik xristianlar yeydi va aytilingan efsiklar kitobi beshinchi bob o'n sakkizinchida hikmatlar kitobi yigirmanchi bob birinchida spirtli ichimliklar ichish mumkin emas deyilngan musulmonlar ichmaydi xristianlar ichishadi agar xristian insonlar iso alayhissalomga ergashuvchi bo'lsa demak biz musulmonlar xristianlardan ko'ra ko'proq xristiandirmiz agar siz haqiqiy xristian bo'lishni va isro alayhissalomga ergashishni istasangiz iso alayhissalom aytdi bibliya juhanna bayonida o'n oltinchi bob yettinchid mening ketishim sizlar uchun yaxshiroqdir agar men ketmasam homiy kelmaydi agar ketsam uni no oldingizga yuboraman yana aytilingan bibliya juhanna bayonida o'n oltinchi bob o'nkinchi o'n to'rtinchida iso alayhissalom aytdi sizlarga yana aytadigan gaplarim ko'p lekin endi ichingizga sig'dira olmaysizlar haqiqat ruhi kelib sizlarni to'liq haqiqat sari boshlaydi u o'zicha gapirmaydi ekin eshitsa o'shani so'zlab beradi u yuz beradigan voqealar haqida sizlarga xabar qiladi u meni ulug'laydi iso alayhissalom oxirgi payg'ambar muhammad sallallohu alayhi vasallam haqida aytmoqda agar siz haq xristian bo'lsangiz agar chin dildan iso alayhissalomga ishonsangiz oxirgi payg'ambar muhammad sollallohu alayhi vasallamga ishonishingiz shart bo'ladi agar siz haq xristian bo'lsangiz va payg'ambarimiz muhammad sallallohu alayhi vassallamga ishonsangiz inshaalloh jannatga tushasiz